O'rnalaymiz. Demak, birinchi bo'lib salomlashib olamiz. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Muhammad KKPM. Men bugun bir harfli akkauntlar обзор ini olmoqchiman. Mening akkauntimni nomi, mana, o'zingiz ham ko'rib turibsiz, logika. Maslahatim to'g'risida tashlab qo'ying. Biz hozir bir harfli akkauntlar обзор ini olamiz. Birinchi bo'lib hamma tanigan katta A ni yozamiz. Qani ko'ring, iste'lolchi qudratli ekan. O, yo, do'stlar, bu nimasi? Hammani ustidan kulib tova qo'ygan katta akayam. Mashinalari ham bir zo'r. Ух ты, KDni qaranglar, do'stlar. KDni, mana bu KDni qarang, 1581, 31 marta stamin zava olgan, 99 kolleksioner. Karyera natijalari hali olinmagan ekan. 199 1205, 7 yil o'ynagan, 7 yil oldin o'shadan akkaunt mana shunday darajada hozir. Kolleksioner yopib qo'ymagan bo'lsa, g'azna. Qani, kiyimlarni ko'ramiz. Shu 66 ta. Yo, 66 ultimate, do'stlar, bu nimasi? 66 ta ultimate kimda bor? Knyazda bor bo'lardi hozir, agar kimda mumkin bo'lsa edi. Mana u kiyimlar dahshatdan. Ayniqsa qaysi biri? X qara, nechta X bor edi? 646 ta mifik, 899 ta легендарка, 475 ta oddiy, 16 super family olgan ekan. Undayam olgan ekan. Kiyimlarda aniq oxirigacha ko'ra olsak, anavi ikki sezonni kiyimlari bormikan? Blackpink hammasini olib chiqqan ekan, ko'proq ekan. Qani, mana shu joyda to'xtab o'tamiz. Yo, mana bu kiyimlar olgan ekanlar. Bizani futbolchilar bordi-ku. Yo, to'xta, bu kim ekan? Futbolchilar kiyimlari. Ey. Yana Blackpink nechtasini olgan ekan? Ух ты, mana kiyimni, mana kiyimni olgan ekanlar. Ey, yo. Mashinaga o'tsak, 20 motoni qarang, motoga aylanib ketaylik. Motolar. Lekin mana bu motolarni qarang. To'rtta mifik, 39 ta легендарка, 13 ta oddiy. Godzilla motosi. Godzilla motosi 1.3. Kim buni 1.3-sezonda o'ynagan bo'lsa, yozib qoldiring. Men 1.3-sezonda o'ynaganman. Shu 14 ta mifik superkar. Qanday qilib bunday yig'ish mumkin? Bu faqat Aga tegishli edi. Knyaz o'ynayotgan bo'lsa, Knyazga ham tegishli. 9 mifik Mirado. Wow, nimasi bu, do'stlar? Mirado 9 ta mifik, 9 ta. O'zi Miradoni olish qiyin. Ух ты, to'lib toshib ketgan-ku, 50 ta mifik, 50 ta. Qo'l bilan ko'rsatilmaydi, 50 ta mifik. Do'stlar, bunaqa akkauntlar faqat Ada bor. UC'dan birinchi o'rinda esa Knyaz o'z nomi bilan tan olgan. Do'stlar, hozir mashinalar zo'r ekan. Sharof taqqoslab ko'rsam. 12 000. Besh мифик moda. Мифик moda hammasi qo'yib chiqqan ekan-ku bu aka. Kolleksiya 99 uloqlar. Statistika ko'rsatilmagan, lekin bu yerda ko'rsatilgan edi. Hozir internet qotish muammosi. Bu Ucellning bir ajoyib statistikasi. Bu akkauntni qarang, bu akaga ham bir tashlab qo'yaylik. Oddiy narsa bo'lsa ham. Balvin tashlagan bo'lamiz. И mana hadya qildik biz ham. Yutayotgan ekanlar, tabriklaymiz. 1581 kda ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Bu hali birinchisi RP 16. Birinchi o'rin Godzilla'niki. Hamma Godzilla. Ye, bu aka Godzilla'ni tashlagan. Sonic bu yerda. Yo. Hamma xil qilamiz buni. Ya PMGC faqat PMGC. Tezkor qo'shdim. Shu bu aka 7 yildan beri o'ynab turib, shuncha yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi q yozib qo'yaylik. Q yozamiz. Qga 82 lik bitta paradan chiqdi. Yo'q, qochini HVM. Hey, bu akam bizni ustimizdan kuldi faqat HVM qo'yib. O'ynamayaptilar, yo yutyaptilar. Yutqazyaptilar. Tashlab qo'yaylik. Bokaga ham. Uch ekan kadalarda. 82 Godzilla, Godzilla, Godzilla nima? Hamma Godzilla. Godzilla. Hamma narsa bu hamma narsa olib chiqqan ekan, просто так bu sezon o'ynamagan u menimcha. Hamma narsa olib chiqqan. Lekin bu sezon o'ynamagan. Qani kirib ko'raylikchi. Asosiyga kiraylikchi. Elite A guruhidan ekan. 10,523 o'ynagan bo'lsalar, buning shu 4ta 5 marta chiqqan ekan. Zavaga bo'lgan. 97 ekan. 72 bo'lib turib 97. Yo. 82 bo'lib turib 92 kolleksioner. 97. Yo, bu nimasi? Sharaflarni bitta ko'raylik. Bu ham nimaga hamma мифик moda qo'yadi? Bilmaymiz. Necha yildan beri o'ynayotgan ekanlar o'zi akkaunt. Bu akkaunt berkitilgan ekan. Ya. Berkitilgan bo'lsa kerak bu. Berkitilmagan ekan. Yaxshi-ku. O, 52 ta ekan. X suite'lar 52 ta. Yo, mana bu kiyim. O'zlari biladi. Hamma biladi bu kiyim topganligini. Mana bu qanaqa kiyim bo'ldi? Bu kiyim bilganlar yozib qoldirsin. Transformer kiyimlari. Yozib qo'ydilar bilganlar. Oh deyman, o sezonun dahshatli. Kim qaysi sezonda o'ynaganini shuni ham yozib ketsin. Hamma narsani olib chiqqan mana X-Suite ana shu Farhod xotinning X-Suite mana. Именно anavi qilmabdi-ku, Max qilmabdi-ku. Men Max qilmagan. Ana hozir yetmay qo'yganmi? Oh dey. Mana u sezon bo'lganlar yozib qoldirsin. Sezon haqida ko'p gaplar bor. Aytgancha esdan chiqmasin, obuna bo'lib qo'ying. Obuna va like yozib bosib qo'ying. Men ham sizga populyarlar jo'nataman. O'zingiz ko'rdingizku, hozir sizga yana bitta narsani ko'rsataman. Hozir bitta narsa. To'xtang. Bu akada ham futbolchi kiyimlar bo'lgan. O, bor ekan. Mana shu kiyimlar juda yoqadi menga. Balki mana shu kiyimlar yoqadi menga o'zimga. Bir setini kiyimi ham bor ekan ya oddiy. Mana ikkinchi, yo'q. Anavi-ku. O't o'chirish kiyimi-ku, o't o'chiruvchi. Shu kiyim tashisi dahshatda. Mana ikkinchi sezonni ham kiyimi bor ekan. Moskvada 3 ta, 17 ta, 19 ta ultimate shapkalarda, 217 ta gap bo'lishi mumkin emas. 50 ta ultimate, 439 ta mifik, 521 ta легендарка, 348 ta oddiy. Ko'zin YH gap bo'lishi mumkin emas. 3 ta, 2 ta ultimatelar. Bundan ham ultimate bor bo'lsa tushaverardim. Mana kiyim bor-ku. Pepe yo'q ekan. Bu bratdan anaqasi yo'q ekanda. Baby yo'q ekanda, baby. Mana shunaqa kiyim bor ekan. Bo'ldi. Uni endi ikkita mifik, ikkita mifik, beshta superkar, to'rtta super Mirado, 23 ta superkar, ko'ryapsizmi? Boshqaga nima kirarkan? Buni o'ynayman. Aytgancha sizga 416lardan qaysi biri yoqadi? Shuni yozib qoldiring kommentariyaga. Menga M416 yoqadi. Bu esa ледник. Mana shu ледник menga yoqadi. Ледник menga yoqadi. Sizlargacha qaysi biri? Yashil, shut shunaqa narsalar yoqadi. Shularni aytib yozib qoldiring. Imperator shularni yozib qoldiring. Endi Lni bosamiz. Bunga bir marta zarba olingan ekan. 93 kolleksioner. Kolleksiyasi 93 ekan. Даже qo'ygan ekan baki. Bo'lmaydi-da endi. Nima bu narsani qo'yib tashlaganlar baki. Sonic bor ekan, yaxshi. Asosiy ma'lumotlarga kiraylikchi. 8404, 9650, 9650, 100 nufuz, yutuq pullari. Ikkitasini olgan ekan, yil o'ynagan ekan. Do'stlar, mana shuni eslab qoling, yana bitta sizga akkaunt aytaman hozir, akkaunt ko'rsataman. Kolleksioner 93 G'azna 44 X Suite do'stlar, qanday? Mana uni bilarlaring sizlar, mana uni. Mana u kiyimlar esimdan esimga tushib ketdi. 41 ultimate ekan. 41 ultimate do'stlar, qanday? 41 ultimate. 3 ta ultimate. 13 ta shapka. Shapka 13 ta do'stlar. Shapka 13 ta ultimate. Qanday qilib? 2 ta ultimate, 3 ta ultimate, 3 ta ultimate. Ha, boyagina yo'q ekan. 2 ta ultimate bo'ldi. 2 ta ultimate, bitta ultimate, bitta, 2 ta ultimate sumka, bitta oyoq ham bor ekan. Usti-ustidan kirib qo'yib. Hammasi 3 tadan ketyapti. 3 ta. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Bitta мифик, bitta мифик bor ekan. Sedanlardan beshta superkar, 15ta Mirado, 19ta superkar. Qanday, do'stlar? Qanday qilyapti bu? Superkarlarni to'g'ri tashlaganlar, superkarlarni hamma olib tashlagan bularga. Sakkizta мифик bor ekan. Ayting, sizlar qaysi millatdan, qaysi men yaxshi ko'rishlarni yozib ketinglar. Yozib ketinglar. Aziz ma'lumotlar. Bunga chiqamiz. Bitta 400 tashlab qo'yaylik. Популярный tashlab qo'yaylik. 4400, yo ko'p to'layapti. 6.9 ga nisbati. 79 ekan. Oh. Gap bo'lishi mumkin emas lekin. Gap bo'lishi mumkin emas. Uni endi yozib ko'raylikchi. Mana shu akkaunt. Bu akkaunt o'ynagan masalan, lekin zav olingan. 9ta zav olingan. 9ta zav olingan. 9ta. Qanday? Taqqoslashga urinayapti. Nimaga unvon kolleksiyalarni ko'raylikchi. Hech narsa yo'qmi? Shuncha. 9tadan kam ekanmidi? Arvohmi? 9tadan arvoh ekanmidi shuncha paytda men? 9tadan arvoh ekanmidi? 9tadan arvoh ekanmidi? Senga aytyapman. Hech narsa yo'q-ku bu yerda. Sedan bu bitta. Bu bitta. Nima bu? Akkaunt nega нормальный? 9ta zav olingan. 15 daraja ekan. O'z do'stimizdan ko'rib qo'yib. Ha, 3 ekan. Buni ko'raylik. Yo. Bu nimaga degan ko'p o'ynashmaydi. Yo, hay. Bir keyin bo'lmagan ekan. KDsi 1.72. O'ynashimiz kerak ko'p. Ana endi nimaga yozamiz, qaranglar endi. Mana bu bitta zav olingan. Bitta zav olingan. Asosiy ma'lumotni qarang. 8404 boya. Ana endi zav olingan. Eng zo'r buyuk jang kariyerasida eng yuqori konsul mavsumni muqosi. Qanday? Ko'ryapsizlarmi? 605 jangda to'plangan ballar 7ta 7 mukammal moda uchun bor ekan. Mifik moda 7. Mifik moda 7 bor ekan. O'choq qo'ydilar. Qanaqasi o'choq qo'ydilar? Qachon o'yinni boshlaganlari ham bekitilgan ekan. Nima deymiz endi? 100 daraja qilgan ekan, bekitib qo'yilganda lekin. Do'stlar, shu bilan bizning videomiz tamom. Chunki bizning vaqtimiz ham tugab qoldi. Do'stlar, sizning esingizdan chiqib ketmasin, like bosib obuna bo'lib qo'yish. Biz bugun jonli efir yoqamiz, o'shanga tayyor bo'lib turing.